bismillahir rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin alloh subhanahu va taoloni tanishlik haqida yana darsimizni davom ettiramiz alloh subhanah va taoloni tanib kelyapmiz a darslarimizda alloh taoloni taniganligimiz nimani bildiradi Hmm? ha yakkaligini yani bilamiz yana iymonimiz kuchayadi allohga bo'lgan aasodan bshqah ha Allohdan boshqa mabud yo'q yana Allohga ibodat qilishigingizni va oxirat oxirat yani oxirat <laughs> mukofotini berishligingizni Ha, Allohga ibodat qilishligimiz ha, va oxiratda u ibodatimizning nimasi bor ajr ajr savobi mukofoti bor a bu ajr savob berishligi ollohni rahmatidanmi h rahmatidan a ya'ni oldingi <laughs> darsda mana alloh taoloning rahmati haqida gaplashdik a bu ham ajr savob berishlik ham alloh taoloning rahmatidan chunki chunki hech kim amali bilan jannatga kira olmaydi oldin o'rgandika hattoki kim ham hattoki 70 500. yetmisha hattoki insonlarning eng afzali payg'ambarlarnig eng afzali payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ham hadisda nima dedilar hattoki man ham kira olmayman siz hammi deb so'rashganda de, u kishi man ham kira olmayman dedi illoki olloh rahmat qiladigan bo'lsa rahm qiladigan bo'lsa keyin ki kiraman dedilar ha muhammad solih demak alloh taoloni rahmati bilan biz jannatga kiramiz shuning uchun inson o'zini qilayotgan ibodati bilan faxrlanmasligi kerak hmm. a man ibodatlarni qilib yubordim man kechqurun tunda turib namoz o'qiyapman yoki qur'onni mana yodlab qo'ydim o'ttiz borani yodladim deb odam qo'liqmaslik keraka riyo qilmaslik kerak birovlar ko'rsin deb amal qilmaslik hmm. kerak odamlarga amali bilan maqtanmaslik kerak habada bo'lib ketadi yo'q bo'lib ketadi olloh saqlasin shuncha qilgan ibodati shuncha o'qigan qur'oni shuncha yodlagan qur'oni nima bo'lib ketadi habada bo'lib ketadi ehson qilgan bo'lsa ehsoni ham habada bo'lib ketadi olloh saqlasin shuning uchun doim odam ibodatini olloh uchun qilib alloh taoloni rahmatini umid qilishlik kerak hech qachon amali bilan maqtanmaslik kerak keyin ibodatga quvvat berayotgan alloh subhana va taolomi alloh taolo quvvatni alloh taolodan olyaptiz olloh quvvat bermaganda ibodat qilalarmidik olarmidik yo'q ojiz bo'lib qoladi qancha qancha odamlar ojiz ko'ryapmiza hayotda ojiz bo'lib qolgan kasal bo'lib qolsa ojiz bo'lib qoladimi qila olmaydi masalan mana har namozda har rakatda sizlar o'qiysizlar iyakasengagina ibodat qilamiz sen sendangina so'raymiz ya'ni yordam so'raymiza qarang shu yordam qarang ibodat bilan ollohdan yordam so'rash bir kelyapti ikkalasi bitta ikkalasi bog'liq bir biriga demak ibodat qilishlikda ollohdan yordam so'rab qilamiz alloh taolo tavfiq bermasa alloh taolo kuch quvvat bermasa qila olmaymiz namoz o'qiy olmaysiz olloh saqlasin olloh ofiyatda qilsin alloh taolo salomatlikda qilsin qancha qancha odamlarni ko'radigan bo'lsangiz sajda qilaolmaydi alloh taolo undan ofiyatda nima qilgan o'zini hikmatiga ko'ra rahmli hikmatiga ko'ra alloh va taolo olib qo'ygan shuning uchun biz e, alloh taolodan yordam so'rab qilishligimiz kerak va ibodatga alloh taolo o'zi yordam beradi qarang mana bu alloh va taoloni rahmatida alloh taoloni bizni ustimizda rahmati juda ham ko'p bu haqda darslarda e, ko'p ko'p to'xtaldik inshaalloh yana to'xtalib o'rganib ketaveramiz chunki har bir hayotimiz hamma tomoni alloh taoloni hmm? <laughs> tavfiqi bilan bo'ladi rahmati bilan bo'ladi hayotimizni hamma tomonida alloh taoloni rahmati kelayotganini ko'ramiza alloh taoloni rahmati kelayotganini ko'ramiz hozir mana ovqatlandik ovqatlanishlikimiz ham alloh taolo rahmat qancha qancha odamlar ovqat yeyolmaydimi ovqat yeyolmaydi hatto yeyishlikka qodir bo'lib ham yeyolmaydi nimaga o'sha yeydigan bo'lsa unga nima bo'ladi zarar bo'ladi ko'ryapsizmi unga zarar bo'ladi siz ovqatni bemalol yeyapsizmi o'sha ovqat sizni sog'lig'ingizga sizninigizga zarar emasmi ma? u e, nima alloh taoloni rahmatida alloh ntaoli rahmati ustimizda endi mana alloh subhana va taoloni <coughs> Ta tanishlik darslarimiz alloh taoloni tanib boryapmiz subhanahu va taoloni yana e, ko'p ko'p eslashlik bilan alloh taoloni taniymiz va ko'p ko'p zikr qilishlik bilan Alloh taoloni taniymiz va bu alloh taoloni tanishligimiz yana ta alloh taoloni ko'p ko'p zikr qilishlikka ham Çal. ha chorlaydi ha shu narsaga nima qiladi biz unday Alloh taolo agar Allohni zikr qiladigan bo'lsak alloh taolo bizni zikr qiladimi ha bizni eslaydi a kim oyatda aytadi kim eslaydi mashkuruli va azkurkum meni zikr qilinglar men ham sizlarni ha sizlarni eslayman vashkuri vashkuruli va la shukuri vashukruli ha menga shukr qilinglar menga nonko'rlik qilmanglar ha ko'rnamay bo'lmanglar ya'ni sizlarga kelayotgan ne'matni inkor qilib ha ko'rnamay bo'lmanglar chunki alloh taoloni ne'mati rahmati ustimizda ko'p qarang olloh subhana va taoloni qancha ko'p ko'p zikr qiladigan bo'lsak alloh taolo bizni eslaydi alloh taoloni eslashligi alloh taolo bizga yordam berishligi eng katta nima ne'mat eng katta baxt bu a bir odam masalan kattaroq odamni oldida bir yaqinroq bo'lishligini xohlaydi u odamlarni ichida uni nomini tilga olishligini xohlaydi uni ko'tar ko'tar qilishligini xohlaydi chunki o'sha kattaroq odam bir davlatni rahbari bo'lsa yoki bir joyni o'sha katta odami bo'lsa yoki juda ham ko'p puli bo'lgan boy odam bo'ladigan bo'lsa o'sha uni nomini ismini tilga oladigan bo'lsa nima bo'ladi u faxrlanadi mazza qiladi u palonchi nima davlatni rahbari mani gapirdi deba endi qarang butun olamlarni podshosi butun olamlar a olamlarni tasavvur qilinglarchi ki? kim tasavvur qiladi osmonni mana tasavvur qilganmiza buyukligini kattaligini ha qarang dunyoda kim osmonni egasi alloh taolo alloh taolo ya'ni allohdan boshqa birorta podshoh bormi yo'q ha osmonga egalik qiladigan bormi yo'q ha egalik qiladigan yo'q dengizga egalik qiladigan bormi dengizni boshqaradigan to'lqin bo'layotganda to'xta to'lqin bo'lmaysan deb to'xtatib qo'yadigan bormi bor bo'lsa ham qudda qilolmaydi bormasa ham qudda qilolmaydi qilaolmaydi o'zicha maqtansa ham qilolmaydi a dengizga keladigan bo'lsa kerak bo'lsa dengiz o'zi uni suvni tagiga cho'ktirib yutib yuoradi qarang demak mana shundan bilamizki olloh va taolo buyuk zot butun narsalarni butun olamlarni egasi olloh taolo alloh taolo sizni eslaydigan bo'lsa bu haqiqiy nima bo'ladi ne'mat bo'ladi baxt bo'ladi Ha? shuning uchun mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam e, hadisda nima dedilar Majalasa <mâ> qawmun fi min yatluna va baynahum illa nazalat sakinat. qarang qaysiki qavm bir uyda o'tirib ha allohni uylaridan bir uyda o'tirib ya'ni masjidlarda yoki madrasalarda ha, ilim maskanlarida o'tirib agar qur'onni o'qiydigan bo'lsa mana sizlarga o'xshab a qur'onni o'qiydigan bo'lsa va qur'onni o'zaro o'rtalarida dars qilishadigan bo'lsa ha qur'onni ma'nolarini o'rganib tafsir ilmi ha qur'on bilan alloh taoloni tanishlik quronni ma'nolarini o'rganishlik şey bilan tadabbur qilishlik bilan shunaqa ilm bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsa ularga illa nazarat ulargahi sakinatu ularga sakinat xotirjamlik tushadi va rahmatu va ularni rahmat o'rab oladi alloh taoloi rahmat o'rab oladi va <haffet humul> malaikatu. farishtalar ham ularni majlislarini nima qiladi o'rab turadi ha o'rab turadi atrofini o'rab turadi va va zakarahumullohu fi <'indahu> Alloh taolo o'zini huzurida ularni zikr qiladi. Eslaydi Alloh taolo eslaydi alloh taolo o'zini huzurida yani mukarram ulug' buyuk ha qullari farishtalarni oldida alloh taolo eslaydi qarang bu nimaga berilar ekan? qur'on o'qib qur'onni dars qilib uni o'rganganlarga mana shunga mana alloh taoloni mana bu to'rtta ne'mat kelyapti Bularning eng kattasi eng buyugi Alloh taolo zikr qilishligi mana zikr qilganga ham alloh taoloni e, zikri kelyapti ya'ni Alloh taolo uni ham zikr qiladi ya'ni eslaydi alloh taolo va ilm o'rgansa ham ya'ni qur'on o'rgansa ham bunda ham alloh taolo uni eslaydi farishtalarni ichida alloh subhanahu va taolo eslaydi endi mana zikr zikrni ertalabki zikrlari bor mana kechki zikrlari bor bora yotardan oldin aytiladigan zikr bor yotishlikdan oldin yotgandan keyin ertalab turib turayotib o'rnidan turayotib aytiladigan zikr kim biladi o'rnidan zikr kim biladi aytingchi ha aytingchihasiz tomog'ingiz og'rib qoldimi a muzda suv ichib qo'ymanglar abdurahmon iam bilasizmi nimaga kim biladi o'zi yodlab oldi shekilli hozir eshitganlar qani yodlaganiza esizdan chiqib qolgan a m aytingchi alhamduillaha ahyana ba'dama amatana ve illeye nushu. ve <laughs> Maşallah, mana Yusufara. Belki Ha ha. <gülüyor> Maşallah, mana iski bollar, sekin sekin eski kelim yaptı. Ad Rahman, kulup mu yazsın? <laughs> <laughs> Ad geldi mi? Etası mı? Kim ay geldi mi? ma'nosini kim aytadi ma'nosini ha aytingchi alloh ahyana degani nima degani bizni tiriltirgan ya'ni bizni uyqudan turgizgan uyg'otgan alloh taologa badama amaana biz nimadan keyin ama tana degani bizni o'ldirgandan keyin ya'ni uxlatib qo'ygandan keyin ha he? uyqu ham kichkina o'lim sanaladi ha nimani o'limni ukasi deyiladi qarang mana bizni uxlatgandan keyin yana qayta uyg'otgan ha alloh taologa ham bo'lsin va ilayhi ilayhivnu nushur degani nima degani nushur degani nima degani endi nushur degani nushur nushur degani qayta tirilish ha ya'ni qayta tirilish to'planishlik ya'ni o'lgandan keyin katta o'lim borku katta uyqu katta uyqu bu nima o'lim bu o'lganingizdan keyin turasizmi yana yo'q qayta qiyomatda qayta tiriladi anasi qayta tirilasiza qiyomatda o'shani aytyapti bu dunyoda qaytib turmaydi deyapti u dunyoda turadi anasqori shuni aytyapti to'g'rimi o'sha turganingizda o'sha jamlanasizku alloh taoloni huzuriga nima uchun savol javob qilinishligi uchun yeah. so a savol de javob de, qilinishlikchun mana shuni nima deydi nushur deydi jamlanishlik to'planish qaranglar mana sizlarni o'sha duolarni yodlayapsizlarmi desam yodlayapmiz deyapsizlar mana bilmas ekansizlar keyingi safar so'rayman yodlab olinglar bo'ptimi abdurahmon yodlanglar bo'ptimi muhammad solih yodlaysizlarmi oson ekanmi mana bu topshiriq bo'ptimi sizlarga topshiriq ha topshiriqha mana bu zikr bu bu endi yotganda aytiladigan qanday bo'ladi ha bo'ladihbirmarta

ertalabki zikrlardan a ertalabki ertalabki yoki kechki zikrlardana bismillahiilladi amatana bismillahiilladi amatana bag'dama kim aytadi esdan chiqdi ma'nosi qora aytingchi I think. Yo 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 aytingyoyo'q yo'q yotgandabismiallohi amud vahiya u nimasi yotganda aytilgan bismiallohi amud vahiya nima degani nima degani ma'nosi ollohni ismi bilan o'laman va ollohni ismi bilana ollohni ismi bilan ya'ni uflayman va ollohni <laughs> ismi bilan turaman <laughs> ya'ni alloh taolodan yordam so'rab alloh taolodan yani yordam so'rab degan endi qaranglar mana mana bu zikrlarni bilib olishligimiz kerak a o'zi <laughs> yotganda de aytilyaptimi yotganda aytilyapti yani endi ertalabki zikrlardan inshaalloh işte o'rganishni boshlaymiz alloh taoloni tanishligimiz uchun buni ma'nolariga to'xtalamiz bo'ptimi zikrlarni shu ollohni tanish darsimizni ichida zikrlarni o'rganishni boshlaymiz va uni ma'nolariga birma bir to'xtalamiz ho'p qaysi zikrdan boshlaymiz birinchi birinchiaalhamduilaha <laughs> <laughs> bu birinchi aytiladigan nima nimaoyatal kursi ikkinchisi h oyatal kursi hop mana o'sha musulmon qur'oni kitobida birinchi nima kelgan kursi ha nimadan şey, keyin oyatal kursi oyatal kursini hamma biladimi bila biladimi hamma biladimi e nimaga bilmaydi bu anas anasqori hasan sobir nimaga bilmaydi siz bilasiz a siz nimaga siz bilasiz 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 yusufqori biladi oxirgisi oxirgisini o'rganasiz siz abdurahmon bilasiz a ikki oyatini bilmaymano yo'q ikki qatorini deyapti ikki qatorini deyapti yodlaysa siz bilmaysizmi bilasiza ko'pchilik biladi-ku. Ha? qani Muhammad muhammaday oyatar kursini o'qingchi shaytonir rojim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا, لا تأخذه سنة آه. لا تأخذه سنة ولا نوم له, له ما في السماوات والأرض وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء maan manshaalloh yaxshi bo'ldi qolganlar bilarkanku a bilasizlar keyin nima qilaman so'rayman yodlamaganlardan keyingi safar so'rayman a qaysi topshiriq bo'ldi keyin yotganda vay yotganda yotgandan turganda a shularni so'rayman yodlamaganlardan e'tiborli bo'linglar a keyingi safar so'rayman inshaalloh ha yotgandagi va yotgandan uxlagandan keyin turgandagi va oyatal kursa endi qaranglar oyatal kursini ma'nosini kim biladi oyatal kursini ma'nosini kim biladi siz bilasizmi ha bilasizmi nima toliq bimaymi tarjima qilib siz kuchli ekan tafsir tairchi qani allohu la ilaha al boshlangchiallohdan boshqa haq haq mabud va iloh yo'qdir haq mbuvayo'qdirhayul qoum degan nima degani ترک، قایم، دایمی، قایم بگن زاد او یه میده هم و او که یه میده هم، او که میده ایه مفسر مفسر حتا قلده <applause> تفسیر شناس حتا قلده لا و سینه تو <applause> مالا نو نسینه دیگه ما دیگه مدراغ دیگه مدراغ مدراغ خلا بولا دیگه آدم و اون دیگه نمه او خلاش ها بو نرسه کمه دیگه یعنی الله تعالی <تص آنه مدراغ هم شمه دیگه او هم شمه دیگه چونکه او ضعیف نیدن من زیف نیدن برنسه oh la ilaha i illa la illaha illallohni ma'nosini bilasizlar la ma'budau ma ha ollohdan e, boshqa haqiqiy mag'bud yo'q yagona mag'bud haqiqiy magbud alloh taolo degan yani. alhayul qoum u hay tirik doimiy tirik va qoyum bo'lgan yani. doimiy qoyim turuvchi zot ha alloh subhanaa taolo o'lmaydi e, degan yani. e, alloh taolo doim qoyim degan yani. chunki o'lishning nimadan şey زائف ليدان عاجز لیدن الله تعالى عاجز ایم <coughs> زائف لا تأخذه سینتون ولا ها أه؟ سینتون ولا نه مدرک تط میده و ایقو هم تط میه یعنی بو هم زائف لیدن اخلاقش نمیده زائف لیدن آجیز لیدن نه اخلاق مثلا جدال مثلا مثلا درس نه كتاب پلاده کتاب کمی ها سلاح اخشاب nima deyapsiz sizlar shunaqa qilyapsizlarmiuxlab olyapti naq qilibsirlarnoman o'bda qanaqa qilib uxlab nimaga uxlab qolyapsizlar kechqurun kam uxlayapsizlar kechqurun ko'p dars qilyapsizlar o'n ikki birgacha dars qilyapsizlar yaxshilab e'tiborli bo'linglarda erta uxlayotgan bo'lsalaring erta turib darslarni qilish kerak a mana oyatal kursini yana davomini nimalari bor ma'nolari bor bu ma'nolarini keyingi safar bilinglar a bunda bormi ma'nolari ha bora yozilgan man so'rayman ma'nosini kim agar yoddan to'liq aytib beradigan bo'lsa qaranglar keyingi safar oyatal kursini kim to'liq aytib beradigan bo'lsa yodda ha qaranglar oyatal kursi birinchisi keyin yana ertalab turganda bo'ladi. shularni ha shularni agar hammasini yodlab ham arabchasini ham ma'nosini aytadigan bo'lsa 30 tilda beraman kim qiladigan bo'lsa nechi kishi bo'lsa 10 kishi agar nima qiladigan bo'lsa hammaga 30 tilda Bo'ldimi? ammo lekin birorta xato qiladigan bo'lsa yo'q Oyat al-Kursini masalan yoddan ma'nosini aytib beradi xato qiladigan bo'lsa bo'lmaydi to'liq aytib berish kerak hop darsimiz mana shu joyda to'xtalamiz shu joyda to'xtatamiz inshaalloh yana <coughs> ta alloh taoloni tanish haqida darslarimizni davom ettiramiz allohu ettiramizlohu